High-tech fasonlardan bitta mana. Buni размер i 4:30ga. Bu yog'i 2:30 bo'ladi. Jurnallik MDF Xon. Jurnal MDF Xon размер i 90ga 275. Komplektda 3 ta taburetkasi bor, ko'rib turganingizdek. И materiali toza моющий material, bemalol yuvib, artib, tozalab ishlatsanglar bo'ladi. Сиденья larga keladigan bo'lsak, сиденья lari pampers пружина. Bonusiga to'rtta yostiq qo'shib beriladi mana. To'rtta yostiq qo'shib beriladi. YouTube'imizga obuna bo'lib, aloqaga chiqqanlarga to'rtta yostiqchasi bonusiga. Ko'rganingizdek, спинка lar ham 100% 22 плотность qozon machakida ishlangan. И qo'l bor ishlariga ham e'tibor beringlar. O'ta go'zal holatda ishlangan. Турецкий quyma ножка. И xonamizni toylari taburetkalariga zo'r gold ножка da qatirilgan. 3 ta taburetkasi bor komplektida, 50ga 70 dan 3 ta bo'ladi. MDF xon, yaxshisi xonni. И 4:30ga 2:30 uyiladi. To'rt burchagiga tushadi. Xohlasanglar bu yog'ini 4:30, xohlasanglar shu holatda uylarga qo'ysanglar bo'ladi. YouTube'imizga obuna bo'lib aloqaga chiqqanlarga to'rtta yostiq bonusiga qo'shib beriladi. Уголок imizni orqa tomonlari ham o'zini qimmat моющий materialda yopilgan. Villur lata material emas, qimmat моющий materialda yopilgan. Bunimizni narxi 4 800 000 so'm, 4 800 000 so'm. Vodiy bo'ylab доставка miz bepul bo'ladi. Boshqa viloyatdan ham aloqaga chiqaverasizlar, arzonroq shofyor topib chiqarib beramiz. Доставка si pulli bo'ladi. Bir 400 ming, 500 ming atrofida Voha, Toshkentlarga qo'shilib qoladi. Vodiy bo'ylab 4 800 000 ga bepul yetkazib beramiz. И bu расцветка lari ham bor. Болотный rang ko'rib turganingizdek. Bularni terishga vaqtimiz bo'lmadi, joyimiz ham kichiklik qildi. Болотный ranglari ham bor, mana ko'rib turganingizdek. Assortiment ko'p. И bunaqa ranglilari ham bor. YouTube'imizga obuna bo'linglar. Mehnatimizga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Ustani o'zidan faqat o'zimiz ishlarni efir qilib o'tamiz. Birinchi qo'l arzon, sifatli уголок larni xarid qilish uchun tepada nomerlarni qoldiramiz. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Akka ranglarni tayyorlab beramiz.